Do'stlar, gullarni ko'rib bahra olinglar. Mana sizlarga gullarni ko'rsataman. Ancha siqilishlaringiz ketadi-da. Gullarni ko'rsalaringiz. Mana gullar, tirik gullar bular. Ko'ringlar. Kirmaydi aka, dukkon tushib ketgan. Ha u 5-6 yil Mana xolos. ko'ringlar. Voy, nima qilaman? Ancha siqilib o'tirganlaringda yozilasizlar-da. Farg'onamiz gul bozoridaman. Hammasi chiroyli gullarimiz mana. Bahra olasizlar-da. Mana o'zimizni Farg'onamizda ham shunaqa gul bozorimiz bor. Hidlari bir-biridan shirin. Bularimiz tirik gullar. Tirik gullarimiz, yangi gullarimiz. Tug'ilgan kunlarga olinglar, chiqib, bayramlarga olinglar, arzon. Gullarni ko'rib, inson gullarni ko'rsa ham ancha siqilishlari ketadi, yosharadi. Xudoni yaratganida endi bu gullar ham Xudoyim biz uchun nihoyatda mehribonchilik qilganlar, gullarni yaratgan inson uchun. Inson uchun hamma narsani yaratgan Allohim. Gullar, qushlar, hayvonlar. Keling, assalom. Keling, qarang. Allora, Nima olyapti? Ko'ringlar, bahra olinglar. Mana gullarimiz. Hammasi tirik gullar bular. Hamma gullarimiz tirik gullarimiz bular. Shunaqa chiroyli gullar. Mana oqlari. Hammalaringizga gullardan beraman. Keling. Shu gullarga o'xshab yuringlar hammalaringiz, o'zim ham. Sepmasangiz ham mayli, o'zi chiroyli turibdi. Keling, qarang, uloqdingiz. Do'stlarim, xayr.